To'xta, uka, to'xta, to'xta. Bismillah, assalomu alaykum, qadrli qadrdonlar, akalar, ukalar. Bugungi sanamiz 10 iyun, haftaning, xudo xohlasa, chorshanba kuni 1 kilo full panorama без несколько si oshimiz, xudo xohlasa, mana, akalar. Manzilimiz Hayitto, kelaverasizlar, 5-xonamizga kiryaptigan oshimiz. Men o'zimga o'zim ham salom aytaveraman, aka, sizlar aytishlaring shart emas, aka. Full panorama без несколько si oshimiz 5-xonamizga. Akalar bizni ko'rsatmang dedi, to'g'risi. Qayerdan keldilaring, aka, sir bo'lmasa? Qo'qon, aka. Qo'qondan. Qo'qonda qo'qonliklar bor, xonlar bor. Gap yo'q, aka. Yoqimli sizlarga, akalar. Xizmatlaringda o'zi emas, akalar. Gap yo'q, xo'p. Akalar, manzilimiz Hayitto, Kapalak bog'cha, Rishton, Uchariq. Oqyer Uchariq markazida joylashgan Hayitto choyxonasi 91lik 110 96 28 90lik 784 07 07 yana 90lik 407 8. Kelinglar, akalar, assalomu alaykum. Qiynalmay yaxshi kelyapsizlarmi? Yo'lda unisimiz to'smadimi, aka? To'ssa o'zi ham haq kirsa, bemalol, bexijolat, aka. Osh yeb ketganlaringga hech kim to'smaydi sizlarda, aka. Gap yo'q.